yoshlarni kasb hunarga o'rgatish maqsadida kasb hunar maktabida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi qorolbozor tumanida bo'lib o'tgan tadbir xususida navbatdagi lavhada so'z boradi joizki ushbu kasb hunar maktabda 6 yo'nalishda ya'ni avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'minlash kompressor qurilmalari mashinisti apparat va dasturiy ta'minot sozlovchisi elektromontyor, kimyoviy ishlab chiqarish jihozlari mexanik chilangarlari hamda avtomobillarni ta'minlash chilangarlari yo'nalishlari mavjud bu kabi kasb hunarlar bilan tanishtirish maqsadida tashkil etilgan ochiq eshiklar tadbirida tumandagi umumta'lim maktablarining yuqori sinf o'quvchilari ishtirok etishdi intervyu bugungi kundagi mana shu ochiq ishlar kunini o'tkazishdan asosiy maqsadimiz qorabuzor tumani umumta'lim maktablarining yettinchi sinfdan to to'qqizinchi sinf bitiruvchilargacha mana shu mavjud kasbva maktabimizdagi e, imkoniyatlarni mana shunday mavjud yutuqlarimizni xudi shunday o'quvchilarimizni ijodlarini namunalarini ko'rsatib mana kelajakdagi bularni kasbga bo'lgan qiziqishini orttirishdan asosiy maqsadimiz edi o'quvchilari bu yerdagi shart sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. soha vakillaridan o'zlarini qiziqtirgan kasblar bo'yicha batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishdi kichiklar kuni o'g'il qizlarimizning ertangi kuni uchun muhim ahamiyatga ega bo'ldi shu bilan birga kelgusida ma'lum bir kasb egalari bo'lishlari uchun o'ziga xos imkoniyatni taqdim etdi